Nechi pul ekan buni kilosi? Qani? Ha? Va, maşalloh. Qani usta? 3000 mi buni kilosi ham? Sharolat. Men ananas ham Bismillah. Men yana ham Ha, o'yla. nechi pul buni kilosi? Rozi bo'linglar, qorin suvi egasi. E bu nimaga foydasi bor buni? Yeganim yo'q. Machagon-da, machagon. Hamma to'g'ri to'g'ri rangi. Nima farq to'g'rimi? Saqlanmi? Michi? Yami. Keling mana yigit. Farg'ona bozorimizga sariq tarvuz kelibdi. Xuddi ananasga o'xshaydi. Kamlashim. To'g'ri kimi kilo? Nechi pul? Yamichi? Hali ekan uka tarvuz. Zo'rmi aka? Va siz aytasiz. Shakar ichida. Mana. Ananas O'zim ko'ryapman.